qat kişnəgən axşam. Tağay Murad. Ertələb tətillənib atlandım. Ləlmi dəştke yol aldım. Dəşt bir-birge ulaşıp getken adırlar aralığı da boldı. Kün batar qongur tüsli qırlar boldı. Dəşt çetlər yoğan-yoğan tütlər boldı. Kopkarı tamaşıgı kelgəllər şu tüt şahları da divarlarda çümçük dayın tızılıp oturdu. Tevarakdagi adırlarda toda-toda bolıp yon boshlab yotdi. Adir betlarida chavandozlar otlarini yalang'ochladi. Otlarini ko'pkariga shayladi. Men ham adirning bir chetini oldim. Tarlonni yalang'ochladim. Yerga yumalatdim. Keyin egar bosdim. Oyog'imga paytava o'radim. Xurjundan ko'pkari etigimni olib kiydim. Etik baland poshnali etik. Takaning terisidan bo'ladi. Teri teskarisi ichiga qaratib tikiladi. Teskarisi yaltiroq, sirpanchiq bo'ladi. Yuzasi terining o'ng tarafidir. Etikni mol charvisi bilan moylab turaman. Shunda suv, qor, sovuq o'tmaydi, yirtilmaydi. Butlari bir qaritcha yirtiq cholvorimni kiydim. Cholvorimni atayni yirtib qo'yibman. Bo'lmasa ko'pkarida butumga biron nima ilashadi. Cholvorimni og'igacha ayirib yuboradi. Telpagim qulog'ini tushirdim. Uzangiga oyoq ilib, egar qoshidan oldim. Dashtga qarab endim. Chavandozlar tevarakni aylanib chopdi. Chavandozlar otlarini pishitdi. Odamlar qishloq tarafga qaradi. Ana uloq kelyapti, uloq kelyapti, dedi. Qishloqdan ikki otliq keldi. Birovi oldida qora uloq. O'ngarib oldi. Otliq uloqni oldimizga olib kelib tashladi. Chavandozlar uloqni otlariga iskatdi. Uloq yonverini tevaragini aylantirib ko'rsatdi. Otlar to'p bo'ldi. Yuzlari tandirdan endi uzilgan nonday qizil, mo'ylovli bir odam uloq boshiga keldi. Ana shu mo'ylov bakovul bo'ldi. Qamchi sopini boshi uzra ko'tardi. Jarangdor ovozda aytdi. Chavandozlar-ov! Chavandozlar-ov! Gapimni o'ng quloqing bilan-da, chap quloqing bilan-da eshitib ol. Chilvir solma. Bir. Bir birovingni yomon gap bilan so'kma. 2. Qamchi solma. 3. Yiqilgan chavandoz ustiga ot solma. 4. Ot qochganda ushlashga yordam ber. 5. Ol. Ha, ol. Ol, ol. Ha, ol. Bakovul shunday dedi-da, o'zi to'dadan chetga chopib chiqdi. To'dani aylanib chopib jar soldi. Birinchi zotiga bir ro'mol, 10 so'm puli bor. Eshitmadim demanglar. Chavandozlar to'daga ot soldi. Otlarini qimtidi. Otlarini tizzalari bilan niqtadi. Otlarini qamchiladi. Otlarini uloqqa haydadi. Uloq sonsiz ot tuyoqlari orasida qoldi. Qo'llar uloqqa talpindi. Ammo ololmadi. Ha, chu, chu. Bos! Ha, chu. Talpinishlar samara bermadi. Uloq yerdan qo'zg'olmadi. O'zini uloqqa urayotganlar o'zida, otlari da g'arq yerga botdi. Chavandozlar dastlabki shashtidan qaytdi. Otlar shashtidan qaytdi. Ayrim chavandozlar to'da chetiga chiqdi. Peshonalarini artdi. Tomosha qo'y. Endi to'da tevaragida yurgan chavandozlar o'zini uloqqa urdi. Men tarlon boshi uzra qamchi havolatdim. Tarlonni qimtib-qimtib to'daga haydadim. Tarlon otlar siquvida turtinib-surtinib uloqqa yetib keldi. Uloqni bir aylanib to'xtadi.
Men qamchini sopidan tishlab oldim. O'zim uloqqa uzaldim. Endi ko'tarib edim, bir ot tuyog'i bosib qolib, uloq qo'limdan tushib ketdi. Tarlonni otlar to'dasi surdi. Tarlon qalqib-qalqib uloq naryog'iga gandiraklab o'tdi. Chetga chiqib qoldi. Tarlon shashti qaytmasin, ruhi tushmasin deya bir chaqirimcha yerga chopib borib, chopib keldim. Go'yo uloqni olib chiqdim. Uloq yerdan qimirlamadi. Shunda bakovul zotni oshirdi. Chavandozlarov, eshitmadim demanglar. Ustiga yana bir go'sam serka qo'yildi. Chavandozlar chuh-chuh deya otlarni uloqqa chorladi. Sag'irlarga tars-tars qamchilar urdi. Otlar pishqirdi. Otlar kishnadi. Nihoyat uloq yerdan ko'tarildi. To'da asta-asta jonlandi. Otlar qulog'i lik-lik etdi. To'da pastga silkidi. Bakovul jar soldi. Uloq ko'tarildi! Uloq ko'tarildi! To'da birdan jonlandi. Otlar yoppasiga chopdi. Dupur, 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 dupur. Otlar uloq tevaragida chopdi. Bor e'tiborlari uloqda bo'ldi. Uloq ketdi. Uloq burnoch bilan samanda boryapti. Nimaga burnoch ot deymiz? Boisi, burnoch ot peshonasida qashqasi, burni uchida olasi bo'ladi. Butlarida ola bo'ladi. Burnoch otning xili ko'p bo'ladi. Ko'k burnoch, qora burnoch, to'riq burnoch, jiron burnoch. Saman ot bo'lsa, sariq, yollari, dumlari qora bo'ladi. Yol quyrug'i oqlari da bo'ladi. Burnoch bilan saman quloqlarini quyon quloqlari misol chimirib chopdi. Zinkiyib chopdi. Uloq oralarida shalvirab bordi. Uloqning bir buti burnoshda, bir buti samanda bo'ldi. Chavandozlar o'z taraflariga chalg'ayib, tortishib bordi. Tevaragida o'nlab qo'llar uloqqa uzaldi, ammo yetolmadi. Yetkanlari uloqni yulib ololmadi. Otlar burnoch bilan samanni o'rab chopdi. Uloq burnoch bilan samanda boryapti. Uloq samanga o'tdi. Uloq samanda bos. Darhaqiqat saman chavandozi epchillik bilan uloqni taqimiga bosdi. O'ng tarafiga qiyshaydi. Jilovni o'ngga burdi. Saman yo'lni o'ngdan soldi. Chavandozlar talashish foydasizligini bildi. Birin-birin orqada qoldi. Halol! Halol! Samanniki halol! Tashla, saman, tashla! Ey barakalla, ey! Saman, kel! Haqqingni ol! Saman uloqni yerga tashladi. Bakovulga qarab yurdi. Chavandozlar yerga tushgan uloqqa qarab yurdi. Yana uloqqa yopirildi. Uloq bu gal maydagina bir to'riqda ketdi. Birodarlar, to'riq ot malla bo'ladi. Bo'yni xuddi ko'zoynakli ilon misol gajak-gajak bo'ladi. MTRK audio kitoblar. Yanagi uloq menga nasib etdi. Men uloqdan umid qilmadim. To'da chetida turdim. Uloqni yaratganning o'zi yetkazdi. Bir qizil ko'k uloqni yerdan sudrab chiqdi. Qizil ko'k shundaygina yonimizga keldi. Shunda chavandozi uloqni ot tizzasi bo'yi ko'tardi. Men enkayib uloqqa yopishdim. Qaddimni ko'tardim. Tarlon biqiniga tizzamni nuqib ayqirdim. Ha! Tarlon bir yulqinib to'dadan uzib chiqdi. Ketimdan chavandozlar ot soldi. Ko'plari menga yetib keldi. Uloqqa uzaldi. Shunda tarlonga qamchi bosdim. Ammo tarlon jadallamadi. Aksincha, tobora sekinlab chopdi. Hayron bo'lib
olg'a qaradim. Ana shunda nima gapligini bildim. Oldinda bir odam bo'yi soy bo'ldi. Nima qilishimni bilmadim. Jilovni buraman degunimcha soy labiga kelib qoldim. Tarlon soy yoqalab chopdi. Uloq soy tarafda bo'ldi. Shu sababli da uloqqa birov kela olmadi. Shunday bo'lsa-da, qo'li uzun chamandozlar tarlon sag'risi, tarlon bo'yni osha uloqqa uzaldi. Men uloqni bermadim. Ayniqsa, tarlon uloqni bergisi kelmadi. Soy yoqalab chopdim. Shunda da bakovul ovozidan darak bo'lmadi. Endi jilovni qo'yib yubordim. Taqimimdagi uloqni qo'shqo'llab ushladim. Tarlon endi o'z bilganicha chopdi. Soyda esa adoq bo'lmadi. Chavandozlar ketimdan qolmay ta'qib etdi. Shunda tarlon birdan soyga qarab zinkiydi. Olti oyoqlarini ko'tardi. O'zini soyga tashladi. Etlarim jimir-jimir etdi. Ko'zlarim otilib chiqib ketayotgandek bo'ldi. Oyog'im yerdan uzilganini tuydim. O'zimni muallaq sezdim. Ko'nglimdan o'lgan shunday o'lar ekanda degan gap o'tdi. Ko'zlarimni chirt yumdim. Uloqni qo'yib yubordim. Zo'r bir zarbdan qalqib ketdim. Yuragim tovonimga tushib ketganday bo'ldi. Hushim boshimdan uchdi. Jon holatda tarlon bo'yniga yopishdim. Mahkam quchoqlab oldim. Ko'zlarimni ochdim. Yo tavba. Tarlon hamon chopib boryapti. Endi soyda chopib boryapti. Tarlon bir-bir bosib oyoq ildi. Boshini egdi. Pishillab nafas oldi. Men qaddimni rostladim. O'zimga keldim. Men tag'in ko'zimni yumdim. Yuqoridan bakovul ovoz berdi. Zot joyida! Zot joyida qoldi! Yuqoriga o'girildim. Otliqlar soy labida qator bo'lib qaradi. Uzalib jilovni oldim. Yuqoriga chiqadigan yo'l qidirib soy yoqaladim. Yuqorida chavandozlar salmoqlab-salmoqlab gapirishdi. Odamning boshi aylanib ketadi-ya. Shu tarlonda ikkita yurak bor. Bordi-yu bitta bo'lsa o'zining kallasiday. Tarlon dilovar ot ekan. Bakovul tayinladi. Tarlon, uloqni ham olib chiq dedi. Men o'zimni eshitmaslikka oldim. Uloqqa qaytib borgim kelmadi. Bir nishabroq yerdan yuqoriladim. Egar abzallar oldiga bordim. Tarlonni yalang'ochladim. Tarlonning bor vujudiga qarab ko'rdim. Oyoqlarini siladim. Xudoga shukr. Lat yemadi. Yerga yumalatib-yumalatib sovutdim. Bosh adoq qashiladim. Bo'ldi. Endi tarlonni uloqqa solmayman. Bo'ldi. Tarlon g'olib bo'ldi. Keyin o'zimning da araz fe'lim tutdi. Birodarlar, sizga bir nima aytayimmi? Men araz urushni yaxshi ko'raman. O'ylaynagara. Oy tug'adi. 30-ida to'ladi. Shu oyda biror bir nimadan aqalli bir martagina bo'lsa-da arazlamasam bo'lmaydi. Shu oyda kun ko'rganday bo'lmayman. Ko'nglim g'ash bo'lib yuradi. Bir nima yo'qotganday tevarakka alanglab qolaman. Bahona talab bo'laman. Biron bir bahona izlayman. Qildan qiyiq chiqaraman. Ignaday nimani tog'day qilib ko'nglimga olaman. Tumshiq qilib olaman. O'zimni o'zim xo'rlagan deb bilaman. Ko'nglim cho'kib, otam bechorani eslayman. Odamlar meni sag'irligimni bilib xo'rlayapti, deyman. Sag'ir bo'pmiz, aybdor bo'pmizmi, deyman. Undan keyin kallamdan o'pkalayman. Xo'rlanishim boisini kal kallamdan ko'raman. Kallam kalda, bo'lmasa
meni shunchalik xo'rlarmidilar deya o'ksinaman. Shunda uzangi yo'ldoshlarim oraga tushadi. Ot jilovini ushlab tavallo qiladi. Bir martagina shaytonga hay bering, Ziyodulla chavandoz, deydi. Arazlashimning ana shu yerlari ko'nglimga yog'day yoqadi. Qabog'imni uyub-uyub olislarga qarayman. Miq etmayman. Uzangi yo'ldoshlarim yanada g'ayrat qiladi. Ziyodulla chavandoz, siz ko'p ulug' chavandozsiz. Shu safar bizni o'ylang, deydi. Ahay, ahay, jonning huzuriga vujudim huzur qiladi. Vujudim rohat qiladi. Ana shunda moyillik beraman. O'ychan, o'ychan bosh irg'ayman. Mayli, ko'p qo'ymadilaringiz. Yuzlaringizdan o'tolmadim, deyman. Ko'pdan buyon araz urush xumor qilib yurib edi. Mana, qulay vaqt keldi. Yaratganning o'zi suygan bandasiga yubordi. Bahonada binoyiday bo'ldi. Ot insonni deb jonini ayamadi. Bakovul bo'lsa, ot fidoiligini taqdirlamadi. Ana bahona. Men arazlab o'tira berdim. Bir jiron ot seldanang otib keldi. Bakovul oldiga bordi. Birodarlar, jiron malla ot bo'ladi. Oyog'i olapaycha. Ayrimlari peshonasida, qashqasida bo'ladi. Bunisida yo'q bo'ldi. Jiron chavandozi soqoldor chavandoz bo'ldi. Chavandoz ovozi nordon nordon bo'ldi, ammo xush talqin bo'ldi. Ey bakovul, mo'ylaving bo'lgan bilan insofing yo'q ekan, dedi. Qara, tarlon o'zini qayerdan tashladi? Ot sendan, mendan qo'rqqandan tashlamadi. Yo'q, odamzodga fidoilikdan tashladi. Bundayin botir ot boshidan zar sochsang-da, haqqing ketmaydi. Ber haqqini. Uloq qo'lidan tushib ketdi, dedi bakovul. Bersang berding, bermasang shu tarlonga uyimdan bir qo'y olib kelib beraman. Ayt, bo'larini ayt. Bakovul arosatda qoldi. Nima qilishini bilmadi, nima deyishini bilmadi. Haq berayin desa, boyatdan buyon bot-bot bekor dedi. Endi gapidan qaytish bo'ladi. Haq bermayin desa, tag'in bo'lmadi. Soqoldor chavandozda avzoy yomon. Uydan qo'y olib kelib beradi. Yomon yomon, ana unda yomon. Bakovul nomiga yomon, to'y nomiga yomon. Bakovul o'yladi, o'yladi. Oxir gapini qaytib oldi. Soqoldor chavandozga yuzlandi. Chavandoz bova, dedi. Oshingni yesa-da mart yesin. Boshingni yesa-da mart yesin. Bunday tantilikdan keyin haqsizdan aylansin, dedi. Bakovul menga bir serka bilan 25 so'm pul berdi. Ko'pkari oxirigacha yonboshlab yotdim. Uzangi yo'ldoshlarim bir marta da uloq ololmadi. Ko'pkaridan qo'lini burunlariga tiqib qaytdi. Shunda uzangi yo'ldoshlarimga yuz soldim. Endi qaysi yuz bilan elga ro'baro bo'lamiz, dedim. 20 day chavandoz, ha? Olganimiz bor yo'g'i bitta serka bo'lsa, shuni ham tilab oldik. Chavandozlar boshi egik bo'ldi. Bilmadik deya yelka qisdi. Yaxshisi bunday qilamiz. Yo'lda oyoq ilamiz. Qishloqqa qorong'ilatib, qorong'ilatib kirib boramiz. Binoyimi? Binoyi, binoyi, dedi chavandozlar. Qishloqqa bir adir qoldi. Chavandozlar otdan tushdi. Adirda yonboshlab yotib oldi. Toshday qorong'i tushdi. Chavandozlar
tag'in otlandi. Birov yarim duch keldi degan hadik bilan men oldinda yurdim. Oldimda serka bordi, el ko'zi. Aytganim bo'ldi. Toshloqdan o'tib bir qoraga yo'liqdim. Yo'lni burib soldim. Qora olisdan ovoz berdi. Hey! O'sha yoqda bir olamol ko'rmadilaringizmi? Ko'rmadik. Ziyodulla chavandoz, senmisan? Ko'pkardan qaytdilaringmi? Shunday, shunday. Qalay? Quruq qaytmadilaringmi ish qilib? Yesachi, bilinmayapti-ku. Men oldimdagi serka junini og'ritib-og'ritib tortdim. Serka uzib-uzib ma'radi. Eshityapsizmi ovozini? Ha, yaxshi, yaxshi. Ish qilib bo'sh kelmanglar. Sizlar elning e'tiborida. Ana shunday ovozli jonlardan barimizda bor. Xurjundagi qat-qat tonlarni aytmasak-da bo'ladi. MTRK audio kitoblar. Boysunga to'yga jo'nadim. Yer bilch-bilch loyligidan ot dumini tugib qo'ydim. Birodarlar, boysunliklar qitmir el, baxil el, ich qora el. Birovga bir nima qiymaydi. O'zlari bo'lolmaydi, bo'lganini ko'rolmaydi. Bizning omadimizni kamsitadi. Bizning muvaffaqiyatimizni yerga uradi. Parokandaligimizni ko'rib quvonadi. Yayrab kuladi, miriqib kuladi. Voy bechoray! Voy bechoray! Deydi. Nachora, birodarlar, nachora. Sut bilan kirgan, jon bilan chiqadi. Bugungi ko'pkarda-da shunday bo'ldi. Sho'rchidan Fayzulla chavandoz keldi. Vau, kag'ar. Ana chavandoz. Besh ketdim. Ostidagi oti Qizbel. Suv ilonday chopdi. Uloqni ketma-ket ikki bor ayirdi. Uchinchisi menda ketdi. Uloq goh sho'rchiliklarda, goh bizda, goh vahshivorliklarda yurdi. Boysunliklarga tegmadi. Fayzulla chavandoz uloqni uchinchi bor yerdan uzib oldi. Ana shunda boysunliklar kuyib ketdi. Bir boysunlik Fayzulla otining jilovidan tortib qoldi. Yana bir boysunlik uloqni yulqib-yulqib tortdi. Fayzulla chavandoz qo'lidan tushirib yubordi. Fayzulla chavandoz yana uloqqa uzaldi. Yana uloqni olib jo'nadi. Qizbeli toziday chopdi. Boysunliklar keyinda qolib ketdi. Ammo ulkan bir ayg'ir izma-iz yetib bordi. Ayg'ir chavandozi uloqqa uzalmadi. Yo'q, uzalmadi. Ayg'ir Fayzullaning qizbelini ko'kragi bilan urib o'tib ketdi. Qasddan qildi. Qasddan. Fayzulla chavandoz qizbeli umbaloq oshib yiqildi. Fayzulla qizbel oti boshidan yerga aylanib tushdi. Qizbel sapchib turdi. 5-6 odim qo'ydi. Keyin chavandozga qarab yurdi. Chavandozi oldida oyoq ildi. Fayzulla chavandoz yiqilish zarbidan irg'ib turib ketdi. Ust boshlarini qoqdi. Eh, tavba ey. Eh, tavba. Chavandoz devordan ag'nasa, albatta bir yeri lat yeydi. Maydagina eshakdan yiqilsa, xiyol vaqt qimirlamay yotadi. O'qtay uchib borayotgan otdan yiqilsa, hech nima ko'rmaganday sapchib turib ketadi. Birodarlar, eshak yiqitsa, tuyog'ini to'shaydi. Ot yiqitsa, yolini to'shaydi. Fayzulla chavandoz qizbel oldiga bordi. Qizbel badaniga yopishgan loylarni artdi. Qorniga sidirilib tushgan egarni oldi. Qaytadan egarladi. Tag'in to'daga ot qo'yib keldi. Uloqqa qahr bilan yopishdi. Bu safar boysunliklar uloqni ot tuyoqlari ostiga bostirib oldi. Fayzulla chavandoz uloqni tuyoqlar ostidan tortib ololmadi. To'dadan entikib-entikib chiqdi.
Sıksa ot minde batçağar. Uley şu kününge ye. Tfu! Dedi. Fayzulla çavandoz tüpüge ülken aygır sağırsıga saçladı. Fayzulla çavandoz araz urup gitti. İzidan uzangi yoldaşları jonadı. MTRK Audio Kitablar. Boysunlik çavandozlar uloq ololmasligini bildi. Endi qing'irlik yo'liga o'tdi. Uloqqa chilvir soldi. Chilvir yarim qulochcha keladigan arqon bo'ladi. Yo'g'onligi boshmaldoqday bo'ladi. Uchlari bilak bilan egar qoshi sig'adigan qilib tugiladi. Chavandoz chilvirni uloq kezanagidan o'tkazib olib, bilagiga o'raydi. Ana undan keyin uloqni tortib olib bo'lmaydi. Uloqqa chilvir solishning zo'r bir xili bor. Boysunliklar ayni shu zo'rni qo'lladi. Birov bir amallab uloqni yerdan uzdi. Chilvirni kezanakdan o'tkazib oldi. Uchlarini egar qoshiga ildi. Keyin uloqni taqimiga bosib chopdi. Shu uloqni olib bo'ladimi? Yo chavandozni egar abzali bilan ag'darib olib bo'ladi, yo oti bilan qo'shib yiqitib olib bo'ladi. Bo'lmasa, olib bo'lmaydi. Chilvir, chilvir soldi. Ey bakavul, to'riq chilvir soldi. Harom, to'riqning ulog'i harom. Bakavul barni ko'rib turdi. Barni eshitib turdi, ammo yelkasini qisdi. Labini burdi. Talmovsirab turib oldi. Chilvir? Qanaqa chilvir? Okun, mehmoni azizsiz. Bo'xton qilmang. To'riq, kel, haqqingni ol, dedi. Chavandozlar gapi besamar bo'ldi. Ko'plar ko'pkaridan qo'lni yuvib, qo'ltiqqa urib ketdi. Sho'rchilik hamdam chavandoz ketayotib, mana bunday dedi. Ey bakavul, shunday haq olib yegandan ko'ra ko'chadan terib yesalaring bo'lmaydimi? Bir mumin banda o'zi yemay, o'zi ichmay yig'indi, elga to'y berdi. O'ylada imonsiz, shu haromliging o'zingga, o'zingga bo'lmasa bola chaqangga uradi. Mana ko'rasan. Bakavul yer parchin bo'ldi. Ammo gapidan qaytmadi. Okun, chilvir solmagani haqiqat, deya chikilladi. Tupurdim shu haqiqatinga. Hamdam chavandoz etagini qoqib ketdi. Birodarlar, chavandozlar nimaga etagini qoqib ketyapti? Adolatga. Nimaga tupurib ketyapti? Adolatga. Kimdan arazlab ketyapti? Adolatdan. Bir to'da nomard iymonsizga achchiq qilib, adolatni o'tga tashlab ketyapti. Birodarlar, biz hamisha adolat, adolat deymiz, tildan qo'ymaymiz. Adolatsizlikni ko'rib, xuni biron bo'lamiz. Hayotdan, taqdirdan noliymiz. Adolat yo'q, adolat osmonda deymiz. Yo'q, birodarlar. Adolat yerda, oyoqlarimiz ostida. Adolat tuproqqa qorishib yotibdi. Adolatni kim buldayin xor qilyapti? Biz o'zimiz, men, siz, Fayzulla chavandoz, Hamdam chavandoz. Ana, ular qochib ketdi. Shuda, adolat jafo chekayotganda qochamiz. Adolatdan yuz o'g'ramiz. Ko'rib, ko'rmaslikka olamiz. Bir iymonsiz adolatni bo'qsa, yo'limizni chap solamiz. Yomondan qochda qutul, yo tonda qutul deymiz. Yomon bilan teng bo'lmayin deymiz. O'zimizni bilmaganga olib o'tiramiz. Tilimizni tishlaymiz. Obro'yimiz ketib qolishidan, yo amalimizdan ayrilib qolishdan qo'rqamiz.
o'zimizga g'anim orttirishdan qo'rqamiz. Qo'y qo'ya ber, to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deya qo'l siltaymiz. Ana, bari qochib ketdi. Qochish bizning uzangi yo'ldoshlarga da yuqdi. Yuring ketdik, dedi. Men jerkib berdim. Hech qayoqqa ketmayman. Ko'pkari oxirgacha chopaman, dedim. Nima qilasiz shular bilan teng bo'lib? Bularning jazosini Xudo bersin. Nimaga endi bari nimani Xudoga solasizlar? O'zlaringiz odam bo'lib nima qilib yuribsizlar? Xudo bo'lsa, shunday iymonsizlik bo'larmidi? Uzangi yo'ldoshlarim ko'nglimga qaradi. Bir boysunlik chavandoz yonidagiga shivirladi. Yaxshi bo'ldi. Bari ketyapti. Uloq endi o'zimizga qoladi. MTRK audio kitoblar. Qahrim qo'zigandan qo'zidi. Tarlonni Samat chavandozga berdim. O'zim Samatning chekkagir ko'k samanini mindim. To'da girdini poylab yurdim. Bir boysunlik uloqqa yana chilvir soldi. Lip etib yonidan bordim. Uloq butidan ushladim. Uloqdan qo'limni olmadim. Oxiri boysunlikning oti holdan toydi. O'zining da hafsalasi pir bo'ldi. Uloqni qo'yib yubordi. Uloq yerga tushib ketdi. Men ushlab qololmadim. Ko'k samanni olisdan qayirib keldim. Peshonamni yengim bilan artdim. Yoqamni ko'tarib-ko'tarib, ko'kragimni shamollatdim. Shunday rohatlandim, tani jonim yayradi. Savob ish qilganday bo'ldim. Yo'ldosh chavandozga ziyon bermadim. Oshiga sherik bo'lmadim. Tag'in to'da chetiga borib turdim. Ostimdagi ko'k saman og'irligini orqa oyoqlarga soldi. Ketiga xiyol chayqalib turdi. Endi jiron otli bir boysunlik uloqni olib jo'nadi. Men darrov ko'k samanni yonidan qo'shdim. Uloqqa ushlashdim. Basma-bas ushlashdim. Tengma-teng ushlashdim. Bechora chavandoz chap berib ko'p chopdi. Qo'yib yubor. Haqni yarmini beraman, deya shivirladi. O'zimni eshitmaslikka oldim. Uloqni ushlab chopdim. Boysunlik alamidan yomon-yomon o'qraydi. Yomon-yomon chaqchaydi. Burab-burab so'kdi. Oxiri uloqni tashlab yubordi. Ish qilib boysunliklarga uloq bermadim. Boysunlik chavandozlar uloq ololmadi. Bakovul barni ko'rib turdi. Barini bilib turdi. Ana endi. Qitmirning borib turgan qitmiri qiladigan ishni qildi. Uloqni to'dadan chetga olib jo'nadi. So'raganlarga butlari shalvirab qolibdi, deya javob berdi. Chavandozlar Bakovul yo'liga qarab turdi. Bakovul to'daga yangi uloq so'yib keladi, deya umid qildi. Xiyol o'tdi. Bakovul qaytib keldi. Uloqni to'daga olib kelib tashladi. Uloqni ko'rib yoqalarimni ushladim. Yo tavba. O'sha uloq. Lekin bo'yni yo'q, butlari yo'q. Haligina bor edi. Bakovul qirqib tashlabdi. Bunday uloqni yerdan ko'tarib bo'lmaydi. Boisi ushlaydigan yeri yo'q. Junidan ushlab ko'tarayin desa, juni yulinib ketadi. Shunday bo'lsa-da, chavandozlar noumid shayton deya uloqqa talpindi. Ammo yerdan uzib ololmadi. Bakovul ko'nglidagiday bo'ldi. Ana endi Bakovul ko'pkarining oxirini aytdi. Eshitmadim demanglar. Olgan olganiga shu uloqning o'zi 1 kilo yog', 1 kilo guruch, sabzisi bor. Ol. Bunday uloqni yerdan uzib olishning bir yo'li bor, lekin juda qiyin. Baxtash tavakkal. O'zimizning tarlonni minib oldim.
uzangi yo'ldoshlarimga bot-bot tayinladim. O'zim uloqqa qarab yurdim. Uzaldim. Uzaldim. Tag'in uzaldim. Uloq junini eti bilan qo'shib ushladim. G'ijimlab ushladim. Bor kuchim bilan siltab ko'tardim. Egar qoshiga o'ngarib oldim. Ko'kragim ostiga bosdim. Bilaklarim bilan bosdim. Ko'z ilashmay qoldi. Qolgan ish tarlon ishi bo'ldi. Tarlon tulkiday chopdi. Ko'pkari oxiri menda ketdi. Men zafar qozondim. Birodarlar, o'zbek eli o'r keladi. O'zi o'jar, zo'r keladi. Rixsiyev qishloqqa ko'chib keldi. Birov urilib keldi dedi, birov shahardan bezor bo'lib keldi dedi. Urilib keldimi, surilib keldimi, ish qilib keldi. Maktabda muallim bo'ldi. Bizdan ikki hovli narida ota meros ko'hna hovlisi bor edi. Ana shu hovlida yashadi. Qish bo'lsa-da hashar qildi, hovlisini sozladi. Bir kuni meni de hasharga aytdi. O'lmayinning kunidan bordim. Hamsoyachilik, qosh bor, qoboq bor-da. Rixsiyev supada yonboshlab oldi. Qo'lini loyga urmadi. Hasharchilarga gap berib turdi. Birodarlar, Rixsiyev quloq miyani qoqib qo'lga berdi. Bidir-bidir. Olamda gap qolmadi. Qayerda urush bo'lyapti? Qayerda surgun? Qaysi mamlakat podshosi qayerga bordi? Nimaga bordi? Nima dedi? Poyezdda bordimi? Samolyotda bordimi? Mezbonlar bilan quchoqlashib ko'rishdimi yo qo'l uchda ko'rishdimi? Hech nima qolmadi. Boshim g'ovlab qoldi. Tishimni tishimga qo'yib chidadim. Rixsiyib ertagada hasharga aytdi. Kela olmayman. Ertaga ko'pkari bor, dedim. Shu vaqt uydan odam keldi. Palovga qaramadim. Hada-halab uyga bordim. Uyimizda chaqaloq inga-ingaladi. Birodarlar, men ota bo'ldim. Ota. O'g'il. Xumor xolamiz o'g'limizga mamochi bo'ldi. Tongni ko'z yummay oqladim. Ertalab tarlonni suvlatmadim. Yemni kamroq berdim. Qishloq mashriqidagi chimzorga bordim. Otlar siyrak bo'ldi. Borlari da o'zimizning otlar bo'ldi. Mehmon otlar taqchil bo'ldi. Tarlonni to'daga soldim. Tarlon to'daga kirmadi. Keyiniga tisarildi. Suvlig'ini chaynadi, boshini sarak-sarak etdi. Tizzam bilan biqiniga niqtadim. Sag'risiga qamchiladim. Tarlon seskandi. Tarlon turgan joyida yer depsindi. Ko'z qo'rqitar uchun boshi uzra qamchi havolatdim. Tarlon, ursang ur, mana, degandayin quloqlarini chimirib turdi. Bildim. Tarlonda kayfiyat yo'q. Bildim. Birodarlar, har bir otning o'z fe'li atvori, kayfiyati bo'ladi. Ot kayfiyati yo'q kunlari insonga bo'yin egmaydi. Ana shu kunlari inson ko'p g'ashiga tegsa, inson yelkasidan tishlab olishdan da, qovug'iga tarsillatib tepishdan da qaytmaydi. Bunday vaqtlarda ayrim chavandozlar qamchi dastasi bilan otning boshiga uradi. Oqibat ot jon achchig'ida chavandozini yiqitib qochadi. Ana shunda ot insondan bezadi. Ot insondan qaytadi. O'zining devlar ajdodiga tortadi. Ajdodlarini qo'msaydi. Adirlarga qarab qochadi. Galalarga borib qo'shiladi. Ayg'irlari bilan ko'rishadi. Biyalari bilan suykashadi. Ajdodlarining havosini oladi. Bir-birlari bilan iskashadi. Inson zotidan nolib-nolib boshlaydi. Ko'nglini yorib-yorib boshlaydi. Dardini to'kib-to'kib boshlaydi. Dev boshim bilan insonga bosh egdim deydi.
ta'zim qildim deydi. Qul bo'ldim deydi. Ammo el bo'lmadim deydi. Yo'q. Kayfiyati yo'q kunlari otga indamaslik lozim bo'ladi. Ko'ngliga qarash lozim bo'ladi. Shu boisdan tarlonni oshiqcha zarbalamadim. To'da tevaragini aylanib yurdim. Shunchaki tomoshagoy bo'ldim. Chimzorda yer yorib chiqqan cho'qir toshlar ko'p bo'ldi. Shu bois chavandozlar ko'ziga qarab chopdi. Otlarini qoqilib ketishidan avayladi. Oq tuyoq otlar bir chetda tomoshagoy bo'ldi. Boisi oq tuyoq otlar toshli yerda chopolmaydi. Toshlar tuyog'ini urib tashlaydi. Ko'pkari oxirida bakovul jar soldi. Chavandozlar deyman o! Bugun ot kam keldi. Uzoq yaqindagilar to'yning ikki kunida ham ko'pkari bo'lishini bilmaganda. Shu boisdan Qobil polvon ertaga katta ko'pkari beradi. Armonda qolma. Uyda tarlonni iliq suv bilan yuvdim. Qashlab-qashlab parvarishladim. Xufton vaqti to'yxona tevaragini aylantirdim. Karnay surnaylar ovozini eshittirdim. To'yxona havosini oldirib-oldirib keldim. Keyin hovli etagiga solqi qilib boyladim. Yarim kechada tarlon kishladi. Tashqariladim. Tarlondan xabar oldim. Tarlon old oyoqlari bilan yer tirnadi. Qoziqni aylanib-aylanib chopdi. Pishqirib-pishqirib chopdi. To'y havosi tarlonni ko'pkariga chorladi. Tarlon tushkun kayfiyatdan forig' bo'ldi. MTRK audio kitoblar. Ot kishnagan oqshom. Tog'ay Murod.